Kur'an-ı Kerim'de Allah Subhanahu ve Teala Kehf suresinde 4'te yok ki 5'te yok ki 6'da ihtilaf var. Saraydan kaçken yani tağuttan, zalimden, zulmüden kaçken yaş yiğitlerin zikrini aytadı. Kim idi? Keçiginde bir saray mullası Kehf suresinde kelgen g'orga berkingan musulmonlarning qissasini tushuntirib beryapti. Kim bilan ustoz bilan eshitdimmi yoki Abdurahmon aka siz bilan kim bilandir eshitdim deyish o'tdi. Ya'ni aytmoqchi bo'lgan narsa farosati bor odam anglaydiki, haligi saroy mullasining o'zi e'tirof qilib turibdiki, tog'utlarning zolim bo'lishligini, musulmonlar o'zini yurtidan hijrat qilib qanaqadir g'orga bekinadimi, boshqa joyga berkinadimi, saroy mullasi og'zidan nohaqligini e'tirof qilib turibdi. Aytayotdiki, haligi yigitlar, g'orga bekingan yigitlar tog'utlardan, zolimlardan qochib berkindi. Nimaga qochdi ular o'zining shaharidan? O'shasi nima qilardi? Yo qamirda yo o'ldirardi, to'g'rimi? Kunimizda ham insonlar o'zini diniga amal qila olmagani uchun tog'utlardan, zolimlardan qochadi, yo o'shasa qamiydi, yoki o'ldiradi. Endi bilib botil ahli qaysi g'ordasan, qatdan turib gapirasan dedi. Shu g'ordami? Kahf surasida kelgan musulmonlar berkingan g'ordami? Abu Bakr radhiyallohu anhu bilan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam berkingan g'ordami? O'zing og'zingdan e'tirof qilib turibsan. Tog'utlardan, zolimlardan qochib g'orga berkindi. Bizni ham berkindi g'orga. Qaysi edi? Idhuma fil g'ori. Iz yaqulu li sohibihi la tahzan inna Alloha ma'ana. Yo'lga chiqdingmi? Endi Allohni kuldirish kerak. Musab ibn Umayr, Sa'd ibn Abi Waqqas birlari onalarini yaxshi ko'rardilar, onalarini Alloh uchun tark qildilar. Birlari Makkaning eng boylaridan edilar. Qo'llari har joyga yetar edi. Har narsa eng so'nggi rusumdagi kunimizga taqqoslasa avtomobilni minardi. Agar taqqoslash joiz bo'lsa. Eng so'nggi brenddagi kiyimlar kiyardi. Shaharning eng oldi odamlaridan, eng ko'rkam yigitlardan bo'lgan Musab ibn Umayr. Lekin oxiratda yutib ketdi.